Bu safargi partiya har doimgidek emas. Bugun nihoyatda sifatli, toza elitalardan kelgan, aziz obunachilar. Assalomu alaykum, Qo'y bozori uz kanalining hurmatli tomoshabinlari, Hisori elita qo'chqor ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugun 6 aprel, haftaning chorshanba kuni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'ida joylashgan o'zimizni qo'y firmamizdan video syomka qilyapmiz, aziz obunachilar. Yangi partiya Hisori qo'chqorlardan nihoyatda sifatliklari kelgan. Videoni boshidan bir dona like bosib, kanalimizda yangi mehmonlar kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turasizlar, aziz obunachilar. Chiroyli qilib video syomka qilib, hamma ma'lumotini, narx-navolarni video davomida qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilaman. Layklarni bosib, aziz obunachilar, aktivni kuchaytirib turasizlar. Bu safargi partiya har doimgidek emas. Bugun nihoyatda sifatli, toza elitalardan kelgan, aziz obunachilar. Hurmatli obunachilar, birinchi partiyaga ko'rsatadigan qo'chqorlarimiz soni 25 dona. Tozalaridan, haqiqiy Hisori elitalaridan, aziz obunachilar. Yemga tayyorlaridan, zotga, nasllikka olaman degan aka ukalarimiz bo'lsa, mana shu partiyadan tanlaysizlar, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, donaga ham sotamiz, aziz obunachilar, оптом iga ham sotamiz. Narxini chiroyli narxlarda qilib, kelishtirib yetkazib beramiz, aziz obunachilar. Hammasini nihoyatda sifati zo'r. Mukammal baquvvat qo'chqorlardan qidirib yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, ulgurib qolinglar, soni 25 dona, aziz obunachilar. Obunachilar, mana yem berish jarayoniga to'g'ri keldi video syomkamiz. Qo'chqorlarni nihoyatda ishtahalari zo'r, aziz obunachilar. Boqaman degan aka ukalarimiz bo'lsa, haqiqiy daromadga yetkazadigan qo'chqorlar. Soni, akalar, boya aytganimdek, 25 dona, bir xilda standart mana. 100 ta qo'yni ichidan terib olingan. Mana bular ranglariga e'tibor bering, aziz obunachilar. Yosh oyligi o'rtacha 12 oylik atrofida, hali tishi buzmagan qo'zi qo'chqorlar. Bo'ylari ham 85-90 santimetr atrofida. Dumbalariga ham e'tibor beringlar, aziz obunachilar. Mana. Xudo xohlasa, sog'ligidan muammo yo'q. Mana bu turishiga e'tibor beringlar, rangi ajoyib. Narxi, aziz obunachilar, 6 million 200 ming so'mdan оптом olaman degan aka ukalarimiz bo'lsa, mana shu 25 tasini yetkazib olib borib beramiz. Доставка xizmatlarimiz bor, xudo xohlasa. Imkon darajasida voha tomonlardan ko'p obunachilarimiz so'rashyapti. Samarqandgacha доставка qilib beramiz. Mana. Vodiydan bo'lsa, mana, aziz obunachilar, qurbonlik yaqin semizlaridan, qurbonlik mo'plaridan kelib tanlab olamiz degan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol kelib tanlab olaverasizlar. Qo'yni soni ko'p, aziz obunachilar. Keyingi partiyalarga mana pul arzonroq variantlardan so'ragan aka ukalarimiz bo'lsa, bu tarafida pul arzonroq variantlardan bor, akalar. Mana bu tarafida ozgina yirigidan olamiz degan aka ukalarimiz bo'lsa, yirikroq variantlari bor. Hammasini bitta-bitta chiqarib ko'rsatamiz. Qiziqqan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga telefon qilib aloqaga chiqaverasiz. Оптом narxi 6 million 200 ming so'mdan, tanlab olishga 6 million 500 ming so'm. 6 million 500 ming so'mga yetkazib olib borib beramiz. Mana. Naslli qo'chqorlar bor, aziz obunachilar. Bebaho. Xudo xohlasa, kelib bemalol tanlab olaverasizlar. Lokatsiyani tashlab beramiz. Imkoniyatlar bor, akalar. Keng imkoniyat bor. Qo'yni soni nihoyatda ko'p. Ulgurib qolinglar, aziz obunachilar. Bunaqangisi har kuni, har doim yo'lingizdan chiqavermaydi, aziz obunachilar. Bitta laykni bosib, aka ukalarga, gruppalarga yuborib, aktivni kuchaytirib turasizlar, aziz obunachilar. Mana. Hurmatli obunachilar, mana bu ikkinchi partiyaga ko'rsatadigan qo'chqorlarimizga e'tibor beringlar. Hammasi ajoyib qashqa variantlaridan. Nihoyatda eti semiz, oyoq qo'li baquvvat bular deyman, aziz obunachilar. Yemini keragicha yeb turgan. Kilolari ham zo'r. Mana, sifat tomonlama, xudo xohlasa, sifati a'lo darajada mana, aziz obunachilar. Bularni ham narxi yo'lida, xudo xohlasa, mana. 7 million so'mdan narx qo'yamiz. Mana shu 14 tasiga tishi buzgan. Tishga kelyapti, oldi tish buzyapti, aziz obunachilar. Bo'ylari baland, 85 dan 90 santimetrgacha. Mana. Ishqibozlariga mana shularni tavsiya qilamiz, aziz obunachilar. Dumbalar tikkaligiga e'tibor beringlar. Haqiqiy kallalari ham kelishgan. Sariq ishqibozlarda 2 dona sarig'i bor ekan. 2 dona sarig'i ham ajoyib, aziz obunachilar. Qashqasi bor. Hammasi qashqa, brend. Tayyor boqaman degan akalarimiz bo'lsa, yemini keragicha beradigan joyiga yetib keldi, aziz obunachilar. Mana. Bitta ikkita olaman degan aka ukalarimiz bo'lsa ham kelishamiz, bemalol telefon qilib bog'lansalar ham kelishamiz, aziz obunachilar. 7 million so'mdan оптом iga kamini qilib yetkazib beramiz. Hurmatli obunachilar, mana yana ham pul arzondan so'ragan aka ukalarimizga 10 dona ana shunday variantlar. Ko'p akalarimiz qurbonlikka pul arzonroqdan so'rashadi. 5,5 million so'mdan mana shu qo'chqorlarni aksiya narxda qilib beramiz. Erta nihoyatda semiz, aziz obunachilar, yemini keragi jeb turgan mana. Taqvot. O'tgan yilgi qo'zi qo'chqorlar yosh oyligi o'rtacha 10 oylik atrofida. Оптом olsalar ham 5,5 milliondan, aziz obunachilar, tanlab olsalar ham 5,5 million so'mga yetkazib beramiz. Mana. Nihoyatda semiz. Onam turishga e'tibor beringlar. Yaltirab turibdi jonivorlar. Eng muhimi, aziz obunachilar, quloqlari ham butun. Quloqlari 100% butun. 10 dona soni. Bir joyda olaman degan akalarimizga mana aksiya narx 5,5 milliondan. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar, aziz obunachilar. Hammasini bitta-bitta o'tkazay mana shu tarafga. E'tibor beringlar mana. Sarig'i qiziqqan akalarimiz bo'lsa, ana sarig'i. Mana. Bir-biridan ajramaydi. Aziz obunachilar, reklamaga chiqmagan qo'chqorlarimiz ham ko'p. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqasizlar, lokasiyani tashlab beramiz. 200 boshdan ziyodroq qo'chqorlar bor. Kelib tanlab olaverasiz. Eng kami 5 million so'mdan 10 million so'mgacha qo'chqorlar bor. Mana bu kashtanlarni turishiga e'tibor beringlar, aziz obunachilar. Bitta laykni bosib, kanalimizda yangi mehmonlar kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa har hafta yangi partiyalarda, yangi real narxlarda chiqarib borishga harakat qilamiz. Keyingi syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.